Arslan Tojiyev degan bir krasavchik bizani bir kurashimiz bor. Yerdan kelsin. Muhammad Ali yerdan ki. Samarqand Muhammad Ali'ga ko'zim tushdi. Arslan Tojiyev. Endi bilasizmi, bu yigit haqida bir soat gapirish mumkin. O'zbekiston terma jamoasi a'zosi bo'lgan kurashdan ham, dzyudodan ham nimaydi sport bo'lsa mana shu birinchi raqamli kurashchi. Eng qizig'i hech kim bilan necha kurashganini ko'rmayapman. Yo yiqitadi, yo yiqiladi. Unga raqib chap qo'limda Muhammad Ali palvonni hamma taniydi. Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan muhtaram prezidentimizni bir Spark avtomobilini ham yutdingiz-a? Samarqand viloyatida. Mana shu Samarqand viloyatini 90 kg vazn toifasida eng boyagi titulovanniy sportchisi. Eng yaxshi palvonlar bilan bittasi. Palvonimiz tuzatdi. Bir 500 bin sen. Bir lot. İki havalini bilsin. Arslan balon bastı. Gel gel Arslan. Ha, palon degani shunday kelishib nima qiladigan palon bo'lsa ekan. Arslan Tojiyev.